mana yana Odil akani sexiga yetib keldik. Bu yerda bilasizlar, oldingi videolarimda ham ko'rsatib o'tganman. Darvozalar, karavotlar, har xil mana shu temir mahsulotlar, temir ishlari bo'yicha har xil mahsulotlar ishlab chiqarishadi. Bugun yana mana shu yangi ishlari, yangiliklari bor ekan. Mana shularni chiroyli qilib, abzor qilib ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Karavotlar mana sotishda ishlab chiqarib, sotishni yo'lga qo'yibdilar. Bundan tashqari profillar bor ekan. Temir profillar har xil razmerdagi. Bularni narx-navolarini ko'rsatib o'taman. Darvozalar har doimgidek yangi modadagi darvozalarni ishlab chiqarib, egalariga yetkazib beradilar Odil aka. Hozir mana mashinam olibdilar. Ishlari ancha yaxshi Odil akani hozir. Dastavkalarni yo'lga qo'ymdik deyaptilar. Shahardachi, Sharsabz shahardachiga olib berish dastavkalar tekin deyaptilar. Xo'p, bularni hammasini bir boshidan ko'rsatib, Odil aka bilan suhbat qilib, tushuntiruvchiga harakat qilaman. Men hozir bu turgan joyim Qashqadaryo viloyati Sharsabz tumani Chorshamba, ya'ni Temirchi qishlog'iga joylashgan bu joy. Mana bu tomoni. Bu Mirak tomonidan kelish. Xullas, mana shu Temirchiga ochilgan sex. Olinadigan videolarimni ko'rsatib o'tganman. Mana shiga chiroyli qilib ko'rsataman. Sizlar like bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Qani, boshladik. Ya assalomu alaykum, yaxshimisiz? Majazurmisiz? Siz yaxshimi? Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, uzoqda yurgan musofir yurtdoshlar. Mana bugun yangi ishlarimizlar bilan tanishtirib chiqamiz sizlarni. Mana ishlarimizni kengaytiramiz. Karavotlar, mana har xil darvozalar, fasonlari bugun tanishtirib chiqamiz. Mana bu karavotimiz 3 ga 2.5. 3 ga 2.5 ha, qalin. 3 ga 2.5 kravat. Bunaqasi yana 3 metr. Xullas, 3 metrga 2.5 metr da. 2.5 metr. Bu tomoni 2.5 metr. Ha, mana bu 6 metrlik taxtdan 2 bo'lib, bemalol qo'yib joylashtirsa bo'ladi-da. Profildan foydalangan aslida. Ha, mana taglar 6 tut profildan bo'lgan. Buni tagi 6 tut profil. Mana bu stoykasi 6 bo'lgan. 6-6, bunisi tutga tut profil. Keyin gullarni berib, bezaklarni berib, ichkaridan mana ugonni qo'yganmiz, taxtdan joylashish uchun. Tushib ketmaydi, hech qanday qochib ketmaydi. Keyin sharnirga olingan, u mana. Sharnirga olingan, bular yechib taxlab qo'yiladi. Yechib, ha, yechib olib qo'ysa bo'ladi. Bular 1 800 000 so'mdan sotilyapti hozir. 1 800 000 so'mdan chiqib kelyapti. 1 850 000 so'm, 1 800 000dan beramiz. Bo'lgan joy, bo'lgan joyi. Mana bular ham 3 ga 2.5, hozir ko'rsataman. Bu karavotlarimiz ham 3 ga 2.5. Ha, faqat kraskasiz. Hozir endi kraska bo'ladi, nasib bo'lsa karavotlar. Bular ham sharnirga yig'iladi. Hammasi yechiladi. Yechib olib qo'yiladi. Mana o'rtasidan stoyka berilgan, shu taxta qo'yganga o'rtasidan nima osilmasligi uchun. Endi xohlasa, masalan, 4 ga 19likmi, 17likmi joylashtirsa bo'ladi-da. Ha, xohlasa 12, 15, endi o'zini nimasiga qarab joylashtiradi-da. Taxtalariga qarab, ha, imkoniyatiga qarab. Bular ham hammasi 6 tut profilga aylangan. Keyin mana kimgadir masalan 4 ga 3 dar kravat kerak bo'ladi. Kattakon. Bu kattakon bu. Mana bachalar tushib ketib qolmasligi uchun ikki chakkasidan mana qarang. Dapalnetilni yopilgan. Bemalol ko'pchilik uyga joylashib o'tirsa bo'ladi-da. Bir joyga o'tdan chiqadi. Ha, mana masalan mehmon kelsa ham uyni ichiga masalan joy bo'lmasa tashqariga salqinginaga bir o'tirishga imkoniyat bo'ladi. 8 ga 8 stoykalari profillar. 8 ga 8 ha buni. Ha, mana mana 8 ga 8 stoykalar bo'lgan. Hozir oldi tomonidan ko'rsataman. Oldi tomoniga endi bezagini oldiga boshqacharoq sal. Ha. Ha, bu qalin baquvat bu. Bu hozir kraska bo'ladi hozir. Yashil kraskaga, endi zakazga bo'lganda. Bu ham zakazga tayyorlangan. Zakazga tayyorlangan.
Asosan zakazga nima qilamiz? Endi masalan chiqaramiz, tezroq sotilib ketadi-da bizaga. Bu yerga endi chiroyli karavotlar bo'lgani uchun odamlar keladi, ko'radi. Endi masalan qimirlatib ko'radi, mana baquvvat bo'lgandan keyin karavot o'sha yerga qarab olib ketadi-da. Mana oldiga bizaklar ham berilgan. Hozir kraskadan keyin ha? Ha, xudo xolasa hozir bir yarim soat, bir soatlar ichiga kraska bo'ladi. Nasib bo'lsa. Bizaklari. Ha. Mana mana shu kraskadan bo'ladi, mana shu yashil kraskadan bo'ladi, mana. Zarli kraska. Chiroyli-da, chiroyli chiqadi. Tilla rang uchmaydi-da, bir bironglardan uchib ketmaydi. Bu endi karavot zakaz degan odamni yuziga qarab kraskasini beradi. Shunda, mana hozir yana bitta karavot chiqibdi. Endi masalan ichidagi naqshiga qarab narxi ko'tariladi-da. Hozir mana masalan 2,400,000 so'm mana bu 4ga 3 bo'ladigan bo'lsa, hozir 3,000,000 so'mga ichkariga ham kravat yasalibdi. Keyin uni ichidagi bezaklari nimasi o'zini nimasiga qarab ketaveradi. Narxi ham oshib boraveradi. Bu 3ga 2,5 bu ham. Aslida hadavoy razmer 3ga 2,5 da. Uyingizda bir chakkasiga qo'yasiz, ancha joyni egallamaydi. Endi mana darvozalarni ham tanishtiraman. Darvozalar. Kraskalarini bir tushirib nima qilsangiz? Bu darvozalar endi 500 so'm bo'lyapti. Bular 520,000 so'mdan chiqib keladi. 520,000 so'm. Ha, boshlanishi. Kraskalari chotki kraska, mana bu Nomex kraskalardan yaltillab, mana ichiga zari bor, nimasi bor, ustidan lak berganmiz-a. Hozir olib borib qurishga tayyor turibdi-a? Ha, tayyor turibdi. Buni sherigi ham bo'lgani uchun hozir ikkita bir xil yasalibdi-da bir kishiniki. O'sha sherigi ichkariga endi shifaylovga kraskalar bo'lgandan keyin birato'la ikkovini olib ketamiz-da. Birgalikda. Ha, birgalikda olib beramiz. Buni ham korobkasi nechilik profil? 5ga 10 bo'lgan, mana yonlari 6ga 4 profillar bo'lgan. Profillarimiz hammasi qalin. Endi biri 6 deydi, biri 5-da aslida. Bizga endi biri 6 deb sotadi ular. Biri 5 profil, ana shu profilga bo'lgan qalin. Jislarchi. Jislar mana riplonka, bular biri birlik, o'sha biri ikkilik, deydiki o'shalar. Standart bir xil bular. 2,5 bo'lki. O'sha pulni ichiga? O'sha pulni ichiga zamoylar qo'yib beramiz. Mana katta zamoydan qo'yiladi, mana shu uchun ham katta zamoyda o'rni qo'yilgan. Kesib taxlangan. Endi u yoqqa borib, ustanovka bo'lgandan keyin zamoklar qo'yiladi-da. Nimalar o'zgarib chiqmasin. Ochiladi, mana shu alohida kaytda. Ha, ochiladi. Ochiladi, ichkaridan yopib qo'yilganda. Mana bu ichkariga ochiladi. Ochiladi, ochiladi. Arqa tomonidan. Ha, ochaymi buni? Buni yaxshi ochaman-da, ko'rasiz. O'cha nima kraskalari ham ko'rinadi yaxshi. Nimalamaydi? Yo'q, qotilgan. Mana qarang. Bular mana orqa tomoni ko'rinishi. 6 tut profil, mana polni ikki tomoniga. O'rtasiga manaqa center zamok deydi, mana o'sha tovuq tepaga pastga qarab ketaveradi. Ruchkachalar qo'yilgan ushlab totish uchun. Tayyor darvoza. Ha, bu yaxshi. Yo'q, to'g'ri. Ha. Tumbali bu. Tumbali ya. Bular puli nechta so'm bo'lyapti? Bular 560,000 so'mdan metr kvadrati. 560,000 so'm. Kachilolar nechta so'm bo'ldi endi? Bular 1,600,000. 1,600,000. Zakaz bilan yasab beraveramiz. Ha, yasab beraveramiz buni. Yasab beraveramiz. Yana kelishaverasiz. Ha, gaplashamiz. Olarman bo'lib kelsa gaplashamiz-da. Endi mana bunisi ham bor, tumbalik. Bu ham tumbalik, ha? Bu mokri sefilgan. Qora.
İgası bor, g'uzorga qo'yiladi. Buni igasi bor, g'uzorga. G'uzorga qo'yiladi. G'uzorga yasalganda bu. Rossiyadan zakaz qilyam, shu g'uzorga yasalganda. Tepasi adenli katta ko'zdan qo'yilgan. Gavhar ko'z. Arkasi bor. Ha. Necha metrga necha metr bo'yin? Bu 3 metrga 3,5 metr. Yine 3 metr, balandligi 3,5 metr. Yine mesela joyim tor deganlarga mesela joylashtirilgan, ana tumba, mana yonidan qo'shimcha kiyim kattalik qo'yib joylashtirilgan. Xullas, yine razmerga qarab joylashtirib. Razmerga qarab, ha? Razmerga qarab joylashtirib qo'yamiz. Bu ham katta zamok qo'yiladi. Tagi shvillar. Shvillar. Tagi shvillar, ha? Tagi shvillar, ha? Nechta shvillar? Shvillar o'sha 5 ga 10 ga moslashtirilgan da o'sha 10 lik shvillardan da, qalin shvillardan. Stinkasi 3mi, 3.2mi buni stinkasi qalin. Aka buni bugan joyi 560 ming bo'ldi. O'zi 580 shunaqa da narxi bularda. 560 mingdan o'zi bo'ladigan joyiga. Yasa taxlab beramiz. Obor o'rnatib beramiz. Endi g'uzorga dastavkasi bor, endi o'ziga yarasha uni uy egalari bilan gaplashamiz. Shahrisabz zonasiga bo'ladigan bo'lsa, Shahrisabzni ichiga bo'ladigan bo'lsa, tekin. Shahrisabzdan chiqqandan keyin endi baribir shopirlar pul oladi, nima qiladi? Shahrisabzga tekin, dastavka bormi? Ha, Shahrisabz ichiga mana o'zimizning mashina bor. O'sha bilan o'bir o'rnatib beramiz. U yog'iga endi men boshqa mashinalar shopirlar chaqiraman. Ularga. Ha, ularga endi pul beramiz. Ha. O'qqani bog'laga nima ishlab bo'lyapti bu? Necha darvozani? Qaysi, bumi? Bu ya be, anşı birinci kursatken darvazayız şehrigin iki. Şehrigin ha. Valla tabakalar bir ola. Hello. Bu şahane şehrigi. Hala işki geldi ha. Ha işte böyle oldu da. Sekin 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 sekin. Selam aleyküm. Ha profillerimiz bu. Ha, nasıl oldu? Bütün gün kabul ediyor, bir oldu. Ben bir oldum, daha rozya seviyordu. Ne ama zekas asosu da? Ha, zekas asosu ya bu ne? Şuna bak. Mala. Boramız, ülçemizde. Bor, ülçep. Razberin, uzun ülçep kelamanda. Uşayın kara, mesela, kanda joylaşı, namazı, rasim geç. Bilgiler, uzunumuz yasayımızda. Kini uy nimalarda egalariga rasmga tushib tushirib tashlab jo'natib yuboramiz Telegramdan, Imodan. Endi shu nomerimga Telegram emi ochilgan. O'sha har doim nomerimga 97-134-06-82 ga ochilgan. O'shandan jo'nataman. Shunday. Gaplashib, aloqaga chiqamiz. O'zi ko'pchilik shu YouTube'da ko'rishadi. Aslida shu YouTube'dan ko'rib zakaz berishadi darvozalarga. Profillarni sotishgan bular. Yo'q, sotishgan emas, bu darvozalarga yasashga. Darvozaga, agar oluvchilar yaqinliklar kelsa sotasiz. Yo'q, sotishgan emas. Sotishga yo'q, hammasi bular. Shu hammasi zakazga, shu darvoza yasaymiz. Endi o'sha masalan qalin o'sha profillardan shuni olib kelib mana shu yerga tushirib tashlaymiz. Keyin bir boshdan ishlatilaveradi. Endi masalan har bir odamga borib 10 metr, 10 metr olib kelgandan ko'ra, birato tushirib, mana ish qilyapsizlar. Xullas, materiallar zapas qilibdi. Ha, zapas. Mana kravat. Mana kravatni ham ajib-ajiblari. Kravatni ham ajib-ajiblari mana. Sekin yasayapti, qasoncha bo'lib. Mana o'rtasida bunaqa bezakcha shakl berilib yasalar. Bu 3x2 karavat yasalayapti. Bu 3x2,5. 3x2,5. Yarim. Endi 3x2,5 ga bemalol buni 10 kishi ketadi-da, joylashadi. Ha, bu endi zakaz bilan bo'lyapti. Ha, zakaz bilan bo'lyapti. Alohida mehr berib yasayapti. Ha, bunga mana ichlarida mamaqalar qo'yiladi, bizaklar tagida, oyog'ining tagida. Keyin mamlaqa mayda ishlari ko'pda, ruchka ishlari. Bu endi sal qimmatroq chiqadi. Sal
matroning shu bo'lay, sarmoya. 3 million so'm. 3 million so'm. 3 million so'm bo'lay. 2.5 ga 3 million. 2.5 ga 3. 2.5 ga 3. Zakaz bilan egasini shunday o'xshi bilan yasar. Şimdi bana bu yolda bana gülü başkaça bu kravatta. Bu yam yasalopta. Bu yam 3-2.5 yani standart yasalopta. Bu la yine arzon. Bu la 8 bin geçirip geliyor. Kreske bölüp. Yani bu bile onun farkı var da işte mihnat, kul mihnatı anca bakılar. Kupra bu la. Bana hazır bunge kuyla diye ben gülü adı sana. İyi böyle bir hani urulgar. Başkaça da. Unlik. Mana akamizdan mana darvoza yashayapti bu haqqa. O'zi ana darvoza yashayapti. Darvozani ham ko'rsatishim kerak sizga. Bo'pti, hozir aylanib o'tamizda u darvozalarni ko'rsatamiz. Bo'ldi. Bu endi yangi fasona. Bu yangi fasona. Endi buni tumbasi ham qarang boshqacha. Tumbasi. U tumbalar bilan bular endi farqi bor. Bu tumba hozir kraskalanganmi? Yo'q. Kraskalangan, kraskalangan. Moda shunaqa? Ha, moda shunaqa. Endi tilla ranglardan, kraskalardan buni chiqarganmiz-da, nima qilib. Bular endi necha kun bo'layapti bular? Bular ham 560 ming kvadrat metri. Hozir ketadi shu darvoza. Yangi qishloqqa o'rnatiladi. Yangi qishloqqa zakaz bo'lganda? Ha, ha. Hozir olib ketishimiz kerak. Asosiy shuna. Buni fasoni ham chiroyli-da. Ham ranglari ham bir-biriga yarashgan. Bular endi mebellarda. Mebel desa ham bo'ladi. Hozir buni bir ochib ko'rsataman, ko'ring. Mana bularga zamoglari mana. Zamovli ham qo'yilgan. Zamovli ham qo'yilgan. Mebelni ranglardan zamovli ham qo'yilgan. Profillarni ichiga. Oltiga to'rt profillar bo'lgan. Biz endi qorni bir oltiga to'rtdan aylantirilganda, mana. Aylantirilgan. To'rt profil aylanib o'tilgan. Mana orqa tarafi, orqa ko'rinishi. Endi masalan, kimlarda so'raydiki, orqa tarafini ham ko'rsatay, iloji bo'lsa ko'rsatay deb. Masalan, tumbalikni orqasi qanaqa tushadi, nimani tushadi? Bular bir qavatdan, ikki qavatlik. Bir qavat. Bular hozir 560 ming bo'lsa, ikki qavatliklar 850 mingga chiqib keladi. Ichida stiklovata tiqiladi, yana bitta lift bosiladi. Musini ham ochaymi, ko'rasiz? Ha. Bu tomon yaxshi ko'rinadi. Mana zamoglari mana ochib ko'rsataman. Konkret zamogda mana 5 tali chiqadi. Mana buradan buraganga 3 ta chiqdi. Ichkarida mana bitta yopiladi, 4 ta. Mana mabunikida 5 ta. Mebelcha mana oborasiz mana buni. Mana hozir nima bo'lsa mana, obosangiz o'zicha ketaveradi. Buni bamlar bosib, mana bosib, olib borish shart emasda. Obosangiz o'zi mana barmoqcha bilan ketaveradi. O'zi yopa oladi. Rangi ham endi masalan, darvozaning rangi nimasiga qarab olganmiz mebelni. Zakazlar, artistlar haqida gapiring. Zakazlarimiz, zakazlar boramiz, o'lchaymiz, ko'ramiz. Masalan, o'sha fasonni tanlagandan keyin $100 zakaz berishadi, masalan. Siroqni 10 kun 15 kun ichiga olib o'rnatib beramiz. Maksimum 15 kun ichiga o'rnatib beramiz-da darvozasini. Siz qolgan pulni olasiz. Ha, o'rnatilgandan keyin qolgan pulni olamiz, to'liq qilib olamiz. Manzil. Manzil Choshanba, Temirchi qishlog'i. Qashqadaryo viloyati. Qashqadaryo viloyati, mana Choshanba tumani. Shahrisabz tumani, Choshanba qishlog'i. Chorshanba ostanovka Temirchi qishlog'i. Shundan kela olib ketsa bo'ladi. Ha, shu yerdan kelib olib ketsa bo'ladi. Olib borsam beraveramiz. Olib borib o'rnatib beraveramiz, ha. Rahmat, aka, ishlaringiz o'ng.